Chinoz shifokorlaridan birining oddiy ish kuni. Marhamat. Alo. Ha, aka. Biz qo'limizdan kelgan hamma narsani qildik. Endi bu yog'i xudodan. Kutishdan boshqa ilojimiz yo'q. Aka, mashinam salondan qachon chiqadi dedi. Ha. Xo'sh, qani, o'zlaring tartib bilan bir sanab ochi. 1, 2, 3, 4. Xo'sh, kecha ham 4 ta edilaring. Malatsi, tabriklayman yetkazganiga shukr. Tak, nima demoqchi edim? Mana senga tabletka. Doktor, siz o'zi mendan qayering og'riyapti deb so'ramadingiz-ku? Xo'sh, qayering og'riyapti? Shu, doktor, bilasizmi, shu mana berim og'riyapti-da. Mana senga tabletka. Doktor, juda ham qattiq og'riyapti. Ha, men yanapta tabletka senga. Sizning otingiz nima edi anov? Kasal. Sizning qayeringiz og'riyapti? Meni ham mana shu yerim og'riyapti-da. Yo'g'i. Nima qilsak bo'ladi endi? Menga qarang. Sizniki qattiq og'riyaptimi? Chidab turarman. Mana shunga bittasini berib turingda, men sizga ertaga ikkita fonidoskop beraman. Doktor, u fonidoskop nima edi? Shu men ham bilmayman nimaligini, shu doktorlar foydalanar ekan, shuni internetda topib ko'ringda. Tak, siz ertaga ovqatlanmasdan keling. Analiz topshiramanmi? Yo'q, ovqatlanmasdan keling yoki chizib keling. Uzr. Alo. Ha, aka, kecha o'ldi. Xazlashdim. Bugun ertalab. Kuchugimni so'rayapti. Ha. Menga qara, senga ikkita xabarim bor, bittasi yaxshi, bittasi yomon, qaysi birini aytay? Yaxshisini ayting. Yaxshisi, seni pochkangni muvaffaqiyatli almashtirdik. Yomon uchi? Yomon esa donor topolmadik, shu pochkalaring joyini almashtirdik xolos. Tak, siz kasallik tarixingizni beringchi, qani. Doktor. Bir ko'raylikchi. Xo'sh, pivo ichgan, oyog'i singan, pivo ichgan, burni singan, pivo ichgan, bosh yorilgan. Tushunmadim, siz nima pivo ichib olib urishavergansiz deyman-a? Siz ko'rinishingiz bir boshqacha. Bunday qilingchi. Oho, isitmay zirosi oshib ketibdi-ku. Nima qilsak bo'lar ekan-a? Tak, siz Sattorov bilan xonada yotasiz. Nimaga? Sattorov bir haftadan beri xonam sovuq deb nolayveradi. Doktor, siz menga o'zi bir haftadan buyon ko'zingga dori beraman. Ko'zingga dori beraman deysiz, shuni bering. Hamma mayli. Chernika Fort Boyarski. Doktor, bu yerda mezim deb yozilgan-ku. Ber bu yoqqa, ko'z dori desang, ko'zing normalni ko'ryapti-ku. Mezim. Ha, aytganda, kim oshqozon og'riyapti? Kim oshqozon og'riyapti deyman. Oxirgi marta so'rayman, kim oshqozon og'riyapti? O'zi bir kun suroqga qopti. Tekinga mayli. Hamanga bera qoling, o'g'il bo'lmasin. Doktor, bilasizmi? Siz bir tinga qimmat savodsiz doktor ekansiz. 5-chi xonada stomatolog bor. Menga stomatolog kerak emas. Agar men haqimda shunaqa deydigan bo'lsangiz kerak bo'ladi. Uzr. Alo. Assalomu alaykum. Ha, albatta yashaydi. Yana 100 yil yashaydi, xavotir olmang. Bankdan qilyapti. Shu kredit olgan odam kasal bo'lmasa-da. Nimadir bermoqchi edim sizlarga. Ha, mana. Yong'oq bu xalligani yaxshilaydi, nima edi? Bor edi-ku. Xotirani. Doktor, to'g'risini ayting faqat. Kecha xayriyaga bergan pullarimiz aniq bolalarga yetib boradimi? Albatta yetib boradi. Bu dunyoda hammamiz kimnidir bolalarimiz. Mayli, endi ish bilan abet payti ham keldi. Doktor, ha, bizga abet berishmaydi-ku. To'g'ri, sizlarga berishmaydi, lekin menga berishadi bu benixonam, chiqinglar.